Assalomu alaykum sport muxlislari, sport ishqibozlari, sport olam kanalimizga xush kelibsizlar. Biz sizlarga Serbiyaning Belgrad shahrida bo'lib o'tayotgan boks oqshom yangiliklarini yetkazishda davom etamiz. Agarda siz kanalimiz mehmoni bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Like, podpisatsiya tugmachalarini bosib qo'ying. Videolarimiz yanada keng tarqalib boks muxlislariga yetib borish uchun videolarimizni do'stlaringizga podelisa qiling. Agarda siz kanalimizga obuna bo'lib, o'zingizni moshna bittadan like'ingizni bosib qo'ygan bo'lsangiz, qani unda biz videomizni boshladik. Bizning ushbu videomizda Jahon chempionatining yarim finalida ishtirok etadigan bokschilarimiz Abdumalik Xaloqov va Madiyor Saidrahim ularning raqiblari kimlar va jang nechida bo'lib o'tadi, shu haqida ma'lumotlar berib o'tamiz. Jahon chempionatida yarim finalda ishtirok etadigan bokschilarimiz Abdumalik Xaloqov va Madiyor Saidrahim ular Jahon chempionatidagi yarim final jangini 4-noyabr kuni o'tkazadi. 60 kg da ishtirok etayotgan bokschimiz Abdumalik Xaloqov eronlik bokschi Daniel Shahbashga qarshi 4-noyabr kuni ringga ko'tariladi. Jang vaqti Toshkent vaqti bilan soat 17:55 dan so'ng bo'lib o'tadi. 92 kg vazn toifasida ishtirok etayotgan bokschimiz Madiyor Saidrahimov 4-noyabr kuni eronlik bokschi Julio Lacruzga qarshi ringga ko'tariladi. Jang vaqti Toshkent vaqti bilan soat 00:30 dan so'ng bo'lib o'tadi. Ushbu bo'lib o'tadigan janglarni UzReport telekanali orqali prямой efirda ko'rib borishingiz mumkin. Biz esa Telegram kanallarimizda jang tafsilotlarini yoritib boramiz. Ushbu bo'lib o'tadigan janglarni to'liq tasvirda ko'rishingiz uchun Telegram kanalimizga o'tib obuna bo'lib qo'ying. Kanalimiz silkasini opisaniyada yozib qoldiramiz. Biz hamyurtlarimizga ertangi bo'lib o'tadigan yarim final jangida zafar va omadlar tilab qolamiz. Ulardan g'alabali janglar kutib qolamiz. Bizni sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Bizni kuzatishda davom eting, kanalimizdan uzoqlashmang. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang, like tugmachasini bosib qo'ying. Kanalimizga obuna bo'lib, bizni qo'llab-quvvatlayotgan insonlarga o'z minnatdorchiligimizni bildirgan holda videomizga yakun yasaymiz. Biz sizlar bilan xayrlashmaymiz, keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolamiz.